Samandarjon, Sardarjon, eshiting gaplarimga quloq soling. To'ydan keyin bu gaplarim kerak bo'lar ehtimol. Baxt neligin bilay desalaring, qizlaringni yig'ishtiringlar. Hukmronlik taxtini kelinlarga topshiringlar. Uylanyapsizlar, akalarim, hazilki o'z o'rniga, sizlarni sog' salomat topshiryapmiz xotinlaringiz qo'liga. Janjalsiz yashay desalaring, so'zlarimni tan oling. Hozir aytar so'zlarim bir qog'ozga yozib oling. Ko'chaga so'rab chiqing, bosh baloga qolmasin. Sal ehtiyot bo'lavering, o'qloq bilan solmasin. Sizlarga ish buyursa, vaqtidan o'tkazmangizlar. Xamir qilib non yopishga xotinga yutqazmangizlar. Kir yuvib ovqat pishiringlar, e'tibor berib bariga, lekin buni hech kimga aytmanglar. Dog' tushadi o'rtoqlaringiz sha'niga. To'ydan keyin Samandarjon bilan Sardarjonni sizlar kuydiraverasizlar, o'zini kirini o'ziga yuvdiraverasizlar. Sizlardan iltimos, yangalarim, sal hushyorroq turaverasizlar. Ko'chaga ham chiqib tursin, ko'kartirmay uraverasizlar. She'rimdan xafa bo'lmang, hazil qildimda biroz, haqiqat achchiq bo'lar, aslida gaplarim rost. Akajonim, baxtli bo'ling.